bugun respublikamizning barcha manzillarida tadbirlar o'tkaziladi. Xususan, Yashnobod tumani 153 sonli maktabda ham bugun bayram o'tkazilmoqda. Tadbir davomida yoshlar o'rtasida tosh ko'tarishning final bosqichi ham o'tkazildi. Unda 5-sinf o'quvchilari qatnashdi. Tosh ko'tarish bo'yicha mana yaqin sinfdoshim bilan bellashdim. 30 ta ko'tardim, o'rtog'im 19 ta ko'tardi. Men 1-chi o'rinni oldim. Mani o'stirgan murabbiylarimga, amakimga Kotta amakimlarimga kattakon rahmat aytaman. Baxtimga sog' salomat bo'lib yurishsin. Rahmat. Dasturda o'z raqs va musiqalari bilan chiqish qilgan o'quvchi yoshlar bayramga o'zgacha kayfiyat bag'ishladi. Bizda mana shu 2022-2023 o'quv yilida 24 nafar o'quvchilarimiz davlat test sinovlarisiz İçki işler bazı koştuk harbi akıdın liselerine, Timur Bekler Mektabı'na, Davlat Hamsi koştuk Timur Bekler Mektabı'na, Davlat Tesnolası okuşlarına kabul kılındı. Onlarda konarlısı, aynen için 8 nafarı kızbolarımız mesela. Kızbolarımızdan özünü, ben yigitlerden kamcayımı harbi bölümen degen kızlarımızdan bize tahsil olup, bana şimdi imkanetlerine ilgi bulundu. Yine bir konu başımız gerekti. Yoshlarimizga keng imkoniyat yaratilganini bo'yiz biz shu imkoniyatdan unumli foydalanib, o'quvchi yoshlarimizni Rossiya davlatida o'tkazilgan musobaqa jahon chempionatidagi armiya qo'l jangi sport turidagi musobaqaga chiqib, 3 nafar o'quvchimiz jahon chempion unvonini qo'lga kiritib kelishdi. Tadbir medallar, tashakkurnomalar hamda sovg'alar topshirish bilan yakunlandi. O'zimning nomimdan, harbiy havo kuchlari qo'mondonligi nomidan chin qalbimdan butun yigitlarimizni hammasini tabriklayman. Ularning ishlariga, mashaqqatli xizmatlariga omadlar tilayman. Doim sog'-salomat bo'lsin, oilasida faqat farovon kunlar bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Doim sog'-salomat yashasin.